Assalomu alaykum. Humoyun Ustoz kanalini kuzatib borayotgan hurmatli yurtdoshlar, kanalimiz obunachilari, ijtimoiy tarmoq kuzatuvchilari, sog'misizlar, salomatmisizlar, aziz yurtdoshlar. Yana bir fayzli xonadonga navbatdagi ishimizni, uzum tokimizni chiroyli qilib bitkazib, установка sini qilib tugatdik. Albatta, videolarimizni oxirigacha ko'rsalaring, xonadoniga uzum tok навес qo'ydirish maqsadida yurgan aka ukalarimizga mana shu o'rnatgan uzum tokimiz bo'yicha ma'lumot berib o'tamiz va shunaqangi uzum tok o'rnatish, навес o'rnatish niyatida yurgan aka ukalarimiz ekrandagi nomerlarimizga aloqaga chiqaverasizlar. Xizmatlarimiz butun O'zbekiston bo'ylab. Aziz yurtdoshlar, bu uzum tokimizni Farg'ona viloyati Yaypan tumani Tagob qishlog'iga olib kelib o'rnashtirib berdik. Akalarimiz, xonadon egalari bizni YouTube'dagi kanalimizni ko'rishib, o'zlariga ma'qul kelgan fasondagi uzum tok tanlashib, заказ qilishganda chiroyli qilib joylariga olib kelib o'rnashtirib berdik. Uzum tokimiz bo'yicha ma'lumotni berib o'tsak, размер i uzunasiga, aziz yurtdoshlar, uzum tokimiz 14,5 metr размер da, eniga 6,5 metr размер da bo'ldi. Uzum tokimizni asosiy стойка lari, ko'rishlaring mumkin, 8 ga 8 lik profil, ikkilik стена li qalinlikda bo'ldi. Tepaga ketgan xori qismlari, aziz yurtdoshlar, tepasiga 4 ga 4 lik profildan qilib, oralariga ikkilik лист da lazerda chiroyli qilib gulloydirib, zamonaviy qilib tayyorlab, установка larini qildik. Va tepa qismi, aziz yurtdoshlar, firma qismi, asosiy yuk ko'taradigan qismi, tepasi 4 ga 4 lik profil, pasti 4 ga 2 lik profil, 1,7 lik стена li qalinlikda, oralariga chiroyli qilib gullarini qo'yib, chiroyli qilib ishlab berdik. Va har 50 santimetr qismiga, mana, ko'rishlaring mumkin, mana shu gullarni, палочка larni to'g'rilariga 3 ga 2 lik profilda 1,3 lik стена lisidan qo'yib, xullas, tayyorlab bitkazib tugatdik. Bu uzum tokimiz kvadrat metri 250 ming so'mdan tayyorlandi. Materialiga qarab 220 ming so'mdan shu 250 ming so'mgacha mana shunday fasondagi uzum toklarni tayyorlab, установка qilib beryapmiz. Общий summasi bu uzum tokimiz 23 million so'mga bitdi. Aziz yurtdoshlar, bemalol ekrandagi nomerlarimizga aloqaga chiqaverasizlar. Xudo xohlasa, xizmatlarimiz butun O'zbekiston bo'ylab chiroyli qilib, kelishilgan holda tayyorlab, ishlaringni bitirib beraveramiz. Ishlarimiz yoqsa, bittadan layk bosib, kanalimizni qo'llab quvvatlab qo'yishni unutmaysizlar. Rahmat, sog' bo'lasizlar.